Qiz yaxshimi yoki o'g'il? Qiz, debdi ota shosha-pisha. Nega deb so'rashibdi. Yoshligimda onam eng shirin taomlarni pishirib, oxirgi luqmasini ham meni og'zimga qo'yardi. Yesam ko'zlari quvnardi. Keyin uylandim. Ayolim shirin taomlarni pishirib menga berar. Yesam o'zi yegandek xursand bo'lardi. Keyin o'g'il ko'rdik. Dasturxonda nimani yegim kelib ko'zim tushsa, o'g'lim o'shani mendan oldin olib shartta og'ziga soladi. Mendan oldin ulgurib qolganiga xursand bo'ladi yaramas. Keyin qiz ko'rdik. Dasturxonda o'tirsak, qizim o'zi yaxshi ko'rgan yegulikni olib menga yedirmoqchi bo'ladi. Yesam xursand bo'ladi. Xullas, qiz boshqachada dermish. Qiz bola otasi uchun jannat eshiklarini ochadi. So'ng turmushga chiqib, halolini yarim dinini himoya qiladi. Ona bo'lgach esa jannat oyog'i ostida bo'ladi. Agar bu so'zlar asl ma'nosi tushunilganda edi, butun dunyo musulmon erkaklari qiz farzand tug'ilishidan xursand va g'ururlangan bo'lardi.